Toshkent shahrida ona 4 chaqaloqni dunyoga keltirdi. Ularning 2 nafari o'g'il, yana 2 nafari esa qizaloqlar. Millar dasturida ma'lum qilinishicha, chaqaloqlarga Muhammad, Mustafa, Sofiya va Sumayya ismlari qo'yilgan. Ona ham, bolalar ham sog'lom. Ta'kidlanishicha, yosh oilaning egizaklaridan tashqari 2 yashar qiz farzandi ham bor. Ular asli Surxondaryodan bo'lib, egizaklar tug'ilishidan 2 oy oldin shifokorlar nazoratida bo'lib turish uchun Toshkentga kelishgani ma'lum bo'lgan. Eslatib o'tamiz, 2024-yilning avgustida Toshkent tumanida ham ona 4 chaqaloq, 3 qiz, 1 o'g'ilni dunyoga keltirgandi. Toshkent shahrida ona 4 chaqaloqni dunyoga keltirdi. Ularning 2 nafari o'g'il, yana 2 nafari esa qizaloqlar. Millar dasturida ma'lum qilinishicha, chaqaloqlarga Muhammad, Mustafa, Sofiya va Sumayya ismlari qo'yilgan. Ona ham, bolalar ham sog'lom. Ta'kidlanishicha, yosh oilaning egizaklaridan tashqari 2 yashar qiz farzandi ham bor. Ular asli Surxondaryodan bo'lib, egizaklar tug'ilishidan 2 oy oldin shifokorlar nazoratida bo'lib turish uchun Toshkentga kelishgani ma'lum bo'lgan. Eslatib o'tamiz, 2024-yilning avgustida Toshkent tumanida ham ona 4 chaqaloq, 3 qiz, 1 o'g'ilni dunyoga keltirgandi.